mamlakatimizda korrupsiyani oldin olish, unga qarshi kurashish va chek qo'yishga qaratilgan zarur choralar ko'rilmoqda. Qashqadaryo viloyati bojxona boshqarmasi hamda viloyat adliya boshqarmasi bilan hamkorlikda Kitob tumanida o'tkazilgan tadbir ham aynan shu mavzuda. Unda bu illatning salbiy oqibatlari hamda korrupsiyaga oid qabul qilingan yangi qonun hujjatlari muhokama qilindi. Korrupsiyaga qarshi kurash va uni oldin olish yuzasidan hamda bugungi kunda korrupsiyaga qarshi kurash yuzasidan yangi chiqqan qarorlarni xalqqa yetkazish, aholiga yetkazish maqsadida yig'ilib davra suhbati o'tkazildi. Bu bilan har birta iqtisodiy sud, adliya vazirligi o'zining tushunchalarini hamda amalga oshirayotgan ishlarini muhokama qilindi. Korrupsiya taraqqiyot dushmani, xalq orasida davlatga nisbatan ishonchsizlikni kuchaytiradigan va uni ich-ichidan yemiradigan ko'rinmas kuchdir. Shu sababdan bu jinoyatga qarshi tinimsiz ravishda kurash olib borilmoqda. Davlat tashkilotlaridan kelgan ishtirokchilarga korrupsiyaga qarshi kurashish sohasida qabul qilingan normativ huquqiy hujjatlarning mazmuni, korrupsiyaga qarshi kurashishda davlat idoralarida xizmat qilayotgan xodimlar va rahbarlarni oldiga qo'yilgan vazifalari, burchlari va majburiyatlarini birma-bir sanab o'tib, ularni mazmun mohiyatini to'liq tushuntirdik. Keng jamoatchilik vakillari ishtirok etgan tadbirda mas'ullar davlatimiz rahbari tomonidan imzolangan korrupsiyaga qarshi murosasiz munosabatda bo'lish, muhitni yaratish, davlat va jamiyat boshqaruvida korrupsiyaviy omillarni keskin kamaytirish, bunda jamoatchilik ishtirokini kuchaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga muvofiq endilikda korrupsiyaga oid jinoyatlarni sodir etishda aybdor deb topilgan shaxslarning bir qancha taqiqlar mavjudligi haqida tushunchalar berildi. Shuningdek, 2022 yil 1 yanvardan davlat xizmatlari, davlat ulushi 50% yuqori tashkilotlar, korxonalar va muassasa rahbarlari, o'rinbosarlari va ularning turmush o'rtoqlari, voyaga yetmagan farzandlarning daromadlari hamda mol-mulkini majburiy deklaratsiya qilish tizimi joriy etilishi haqida aytib o'tildi. Korrupsiyaga qarshi kurash mavzusida bu davra suhbatlari, seminarlarimiz davomida biz asosan ishtirokchilarga shu korrupsiyaga qarshi kurash sohasida so'nggi vaqtlarda amalga oshirayotgan islohotlar, islohotlarning mazmun mohiyati, tub ma'nosida nima yotibdi, shular to'g'risida to'liq ma'lumot berishga harakat qilyapmiz. Bu kabi o'tkazilayotgan tadbirlar yangi qonun hujjatlari mazmun mohiyatini keng jamoatchilikka yetkazish bilan birga yurtimizda korrupsiyaga qarshi murosasiz munosabatda bo'lish muhitini yaratish, davlat va jamiyat boshqaruvida bu omillarni keskin kamaytirish hamda jarayonlarda jamoatchilik ishtirokini kengaytirishda muhim o'rin egallaydi. Shu bois ham soha vakillari tomonidan targ'ibot tadbirlari hali ko'plab davom etadi.